Assalomu alaykum, Daniyorbek kanalining obunachilari. Bugun Xorazm mashina bozoridan arzon mashinalarni va qimmat mashinalarni tushirdik desak ham bo'ladi. Arzon mashinalardan ham Nexia'ni zo'rlaridan ham tushirdik. Avval safar Nexia'ni zo'rlaridan so'rab qilgan. 15 fevral sanasiga ko'ra Xorazm mashina bozorini yurib boraylik. 70-80% odam obuna bo'lmay yuradi. Do'stlar, bir obuna bo'lib, like bosib yursangizlar, sizlarga ko'p video chiqarib beraylik. Xudo xohlasa, Cobaltlarni, Lacettilarni tushirdik. Ko'rib borayinglar. Hammaga katta rahmat, sog' salomat bo'linglar. 7 yil. Matiz 2007 yil bahosini bo'lsa 20 million so'm aytib turibdi 2007 182 ming kilometr degan ekan. 20 million so'm aytilib turibdi ekan. Motor ходовой nechik buni? Holat. Yaxshi. Motorlar olib turaymi? Yo'q, yo'q. Metallari bor endi. Avtoleyish, natish yo'q. 20 dan kelishadi, ha? Gelshidan davom. 17 18 bo'lsa beriladi. Telefon nomerlar 91lik 998 998 15 16. 15 16. 10 yil. 2010 yili. Şu andan göre To'rt bolani to'g'risini to'g'ri. 4 falan покрышкасы aynan. Salon ham zo'r. Salon qo'shib. Hoşroy 155 ming kilometr degan. Kraska nechik bunda? Hozir shu Bellar родной. Hava, родной. Necha so'm aytasizlar buni bahasi? Bu bitta 25 so'm. 25 million so'm. Man kelishiladi. 25. 25 so'm kelishmaydi. Telefon nomerlar 99 99lik 333 333 62 73. 2010 yil Matiz oq demak. 2010. 2010 yil yurgan probeg 147 ming yurgan. 147 ming kilometr yurgan. 147 ni yurgan. Kraska nechik bunda? Kraska nechta kirish hisobi? Krishadan pastida bor kraska. Bahasi 32 dan kelishib qoladi. 32 million so'mdan kelishib beriladi ekan. 32. 10 yil 32 million so'mdan kelishiladi. Keyingisi nechanchi? 14. 14 yil. 2014 yil. Motorlar ochilmagan. Yurgan probegi 99 ming yurib turibdi. Mana salon qismi. Kraskasi yo'q. Kraska zanglarida bor. Zanglarida bor. 10%, 15% 10%, 15% kraskasi bor. Bahasi 40 dan kelishib beraman. 40 dan kelishiladi. 40 million so'mdan kelishib beriladi. Bunda 2009. 2009 ham bor. Qaymoq svet. Prosta gidrolika. Prostoy gidrolika. Prostoy gidrolika metallari bor, ha. Yurgani 480 ming yurib turibmi? Prostoy gidrolika. Gidrolikasi bor, aynar ruchkali. Buni kraskasi 28 dan kelishib beraman. 28 dan kelishadi. Nechta kirish hisobi? Krishadan pastida kraska bor. 28 million so'mdan kelishib beriladi. Договор bor, nega bor, ay mashina. Договор bor, ava. Boshqa Faqat mashinalarimiz Xorazm. ham yana 3-4 Matizimiz bor. Faqat 5 million Xorazm. bilan 10 million bilan kelaveradi, loyma to'laydilar. Faqat Xorazmni beramiz. Faqat Xorazmga 5 million bilan kelaverasizlar. Telefon nomerlari 99 99lik 776 776 26 44. 26 44. Yil sariq svet Matiz. 5 mi bu? 5. 4 ta portion. O'zi metalik svet bo'lgan. Yurgani 100 425 ming yurgan ekan. Ular to'g'ri sarg'ay. 17 yil metan. Bahasi necha so'm? Bahasi qiziq. 23 million aytilishi kelishiladi. Qaytib beriladi. Telefon nomerlar 93 93lik 458 10 09. Eshikni sekin yoping deb yozilgan, ey. Taqsirchilik etgani uchun ya. 2010 yil, 2010 yil 35 million so'mdan kelishadi ekan do'stlar. Bir qo'l mashina ekan. Zavoddan bir qo'l olib haydagan, ey. Yurgani 163 ming yurgan. Kelishib beradi do'stlar. Matizning qimmat emas. Bozorda 30 million so'raganlar bir so'm ustida kelishmi? Qoldi shu bilan to'xtagan savdo. 2010 yil. Metallari bor. 3 ta поршень. Telefon nomeri aytib beringlar uni. 97lik 791 791 12 78. 12 78. Telefon orasida 2012 yil qaymoq цвет. 12 yil, yurgan пробег 264 ming kilometr yurgan. Краска nerida bor? Zaynlar ishlangan. Краска nechik? Ne? Zaynlar ishlangan dedi. Motor. Ha? Простой гидравлика. Motorda ish yo'q ha? Necha so'm aytib turibsizlar bahasi? 30 to'qson sakizga yashib beramiz. 30 million so'm aytib turibsizlar, bizlardan kanaldan kelsalar kelishib berasizlar. Telefon nomerlar? 97lik 607 0065. 0065. Любой ustaga qolaveradi. Qaymoq цвет Matiz. 2014. Shuhrat aka, assalomu alaykum. Doniyorbek, yaxshimisiz? Hamma yaxshimi? Shukur, Hamma rahmat. ishlaringiz rivoj. Siz mashinangiz? Havo. Sotiladi. Sotiladi. 2012. 14 mi? 2014 yil ekan. Shuhrat ham yine zo'r mashinalarni topib chiqaradi Shuhrat ham. 174 ming kilometr yurgan. Простой гидравлика. Простой gidrolika. Salon qismi zo'r. Metan 25 yil ekan. Oppoq цвет yana. Nishatganmi, zaynlar bo'yalganmi yo краска bormi mashinada nish? Dinjanlar bor. Ozgina zaynlar bo'yalgan ay. Motorlar ham zo'r. Motor 14 mashina. 14 yil ekan. Necha so'm aytasiz bahasi? 40 so'm bo'lsa berib beraman. 40 so'm bo'lsa berib berasiz. Telefon nomeri ayting. Telefon nomeri. 93lik 93 284 80 284 80 00. 2010. 2000 yo'q, buni съёмка 10, 2010 yil, 2010 yil video to'xtatgan. 2010, металлик цвет, metallari bor, краска bor edi bunday. Краска bir krelimda bor. Bir krelinda краска bor mashina yo'q. Taraf bir krelimda bor. Motor ходовой zo'r. Zo'r. Hech yerini. Gap topadigan emas hech yerini. Buni bahasi necha so'm Buni aytasiz? bahasi 35. 35 million so'm aytiladi, kelishiladi. 2009. 2009 yil, шампан цвет, шампан цвет, H9. H'ni o'zimi, 9ni o'zimi? Yurgani 274 ming kilometr yurgan. Краска? Краска zanglar ishlangan. Zaynlar ishlangan, motor ходовой zo'r. Motor ходовой zo'r. 4 balon yangi. Bahasi necha so'm? Buni bahasi 30 so'm bo'lsa beramiz. 30 so'm bo'lsa berib berasiz. Endi telefon nomeri ham ayting. Генеральный beriladi. Генеральный. Xohlasa adına o'tib Hamma o'sha beriladi. beriladi. Xohlasa nomini o'tib beriladi. Xohlasa 9 so'm, 8 so'm bilan bankka kredit chiqadi. Telefon nomer 93 284 80 00. 80 00. Bosh 8 madi? 2008 yil Best. Necha so'm bo'lsa berib beramiz dedingiz buni? Kelishib. Arzon ay? Arzon. 168 ming kilometr yurgan. Daniyarbek kanalidan urasizlar ekan, aksiya baholar beriladi ekan. Bahosini aytib bering endi. 29 20, bizani 28 deb ayting, yaxshi. Yaxshi, 28dan. 28, 28 dan ham kelishib beradi Naqd biza. pul bo'lsa? Naqd pul bo'lsa. Mashin puli arzon ekan buni yo ebi bor ekan deb o'ylamaslar. Kelib haydab ko'rib, ustasini ko'rsatib olaveradilar. Olaveradi. Men mashinamni ishonganim uchun aytib turibman. Telefon nomeri aytingiz. 99lik 575 575 43 94. 43 94. Yana. Bizning kanaldan kelsangizlar, kelishib beriladi shunday mashina. Yil Best 2010 Best, 4 ta klapon, 4 ta поршень deyman. Metallari bor, yurgani 270, 276 mı? 276 ming yurgan. O'sha ham краска bormi mashina? Краска zanglar ishlangan. Zanjalar ishlangan. Boshqa hech yerda yo'q. Bahasi? Bahosi 33 kelish. 33 million so'm. Motor ходовой da ish yo'q. Yo'q, 33 dan kelishiladi. Telefon nomeri ayting. 95 95lik 730 730 20 21. 20 21. 2010 yil Matiz yana. 2010 yili. Metani bor. 2010, metani bor, yurgani 149 ming yurgan ekan. 149 yurgan ekan. Egadanmi mashina? Motorlari zo'r, ходовой zo'r. Necha so'm aytasiz bahosini? 30 demang, kelishamiz. 30 million so'm aytasiz, kelishasiz. Davnisam beriladi. Davinisan beriladi. Durar bundan yo'q, naqd bo'ladi. Telefon nomeri ayting. 99 337 73 78. Yili 10 yil ekan. Matiz 2010 yil. Yili 10 yil. Yurgani 172 ming kilometr yurgan. 172 mingni yurgan. Kraskasi? Kraska meydasida bor. Meyda shunda yerida kraska bor. Bahosi 25 dan kelishadi. 25 million so'mdan kelishadi ekan. Telefon uraverasizlar, telefon nomerlar. Generalniy beriladi. Generalni ham beriladi ekan. Telefon nomerlar 94 94lik 335 335 335 11 80. 11 80. Telefon uraverasizlar bemalol. Yana syomka 2010 yil 142 ming kilometr yurgan 2010 yil. Metani bor. Motor ходовой zo'r. Kraskasi nechik? Освещить bo'lgan. Освещить bo'lgan. 143 142 ming kilometr yurgan. Bahasi necha so'm? 30 30 dan kelishiladi. Telefon nomerlar 95 95lik 253 253 54 23. 54 23. Mashina kelishib beriladi. Yili necha buni? 2000 2003 yil Tico o'ynagan oq цвет. 2003 yil Tico. Mashina zo'r holatda yana. Gentralar ham zo'r bo'lib turibdi. Shagir. Motor ходовой zo'r, mashina o'zi ham zo'r. Bir qator освежить bo'lgan, удар yo'q. Necha so'm aytasizlar buni mashina? 25 million kelishadi. 25 dan kelishiladi. Qaytib berasizlar. Mashina javob. Motor ходовой hech endi kamchilik yo'q. Telefon nomeri ayt. 94lik 237 88 55. Ha, 88 55. 2000 yil Tico. Bor desa. Родной краска. Rahmatulloh. Siniq yo'q, ramini. Romda siniq yo'q, he? Kontashga debdi, stoykalarni tushiramiz yana. Пробег yana. Пробег 236. 236 ming yurgan. Yumshoq balon hozir. Yumshoq balon. Bahasi necha so'm buni? Bahasi 30 million aytaman, 30 million aytasiz. qaytib beraman ama. Qaytib berasiz. Generalniy beriladi. Hech endi kraska yo'q buni. Yo'q, deyman, родной. Родной vachaga. 30 million so'm aytadi. Hop. Benzinda. Telefon nomeri ayting. 93lik 93lik 283 50 55. Ha, telefon orasida. 23 yil Damas yana. Do'stlar, 23 yil Damas. 23 yil Damas 29 ming kilometr yurib ekan do'stlar, 29 ming kilometr yurgan. 29 ming kilometr yurgan. Metan qo'yilgan. Foriklari tashalgan. Bahasi 75 million so'mdan kelishiladi deydi. Hech yerida kamchilik yo'q, kam yurib turgan mashina. Kraskasi ham yo'q. Hech narsa. 29 ming yurib turibdi. Bahasi 80. 80 Kelishib beramiz. 75 ga bitadi. Bitadi. 75 dan ham kelishasizmi hozir? Yo'q, Telefon nomeri ayting. 88 88lik 90 929 929 74 74. 74 74. Do'stlar, Damas bozorida Damaslar arzon. Kelaverasizlar. 24 desam, 25 desam mashinalari arzon. Damaslar baho salondan arzon bozorda. Eski Damaslar uncha kam, lekin yangilar ham arzon. 22 yil 68 million so'm ekan do'stlar, yana Damas 68 million so'm. 22 yil yurgani 65 ming kilometr yurib turibdi. Damaslara ne oldu Damaslara desangizlar, Damaslar şimdi arzon bo'ldi. Hech yerda kraska yo'q, zo'r Damaslar arzon bahoda. 19 yil Damasni 90 millionga sotganmiz ha bozorda. Shuda o'zimiz. 2-3 yil oldi. Mashinani shu ustida talash olib yotibdi. Hozir yana arzonlab qoldi mashinalar. Bundan ham arzonlari bor. Mesela 15 million, 10 million ham Damas bor hozir. Telefon nomeri aytib beringmi? 97 97lik 362 362 38 62. 38 62.